Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Big Buxoro kanalining obunachilari. Sizlar bilan Big Buxoro kanali admini men O'tkirbek aziz obunachilari. Bugungi video roligimiz Buxoro avtomobil bozoridan, Matizlar qatoridan Matiz avtomashinalari narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 5 sentyabr 2021 yil. Barcha musofir yurtlardan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boqishlarga omon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsa aylasin deb video roligimizni boshladik. Xo'sh, mana bozor avjida. Dadan like tugmasini bosasizlar. Podpisa tugmasini bosishni unutmaysizlar. Qani biz video rolikni boshladik. Bo'ldi, tushunarli aka. Kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz-a. Telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlarimiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan aka shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatiga ega mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib mahsulotlardan zakaz qilishingiz mumkin. Aziz obunachilar, sizlarga Matiz Besladan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 5 sentyabr 2021 yil ilk mashinamiz Daewoo brendidagi mana Best Matiz avtomashinamiz. 3-chi pakli metan katalizator, qo'llari gidravlika. Mana avtomashinamizda motor xonasi ajoyib holatda. Eskalari 13, balon holatlari yangi ekan. Eshiklarimiz knopkada chixonlar kiygizilmagan, ninolim tashlangan. Yurgani 113 ming kilometr. Mana. Kraskasi qanday buni aka? Zanglar olingan. Zanglar olingan, qattiq udari yo'qmi? Yo'q. Ha, yili 2009, yurgani 113 ming degan. Puli nech pul? 3600 sadosi bor-a? Bor. Ketib beriladimi? Ha, telefon nomeringizni ayting. 99'lik 312 72 29 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz Best. Mana aziz obunachilar, sizlarga Oqrangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh, 2006-yilda ishlab chiqarilgan, rollari gidravlika, 3 poroshnilik kramlyorda avtomashinamiz, mana Atlanta akkumulyator. Motor xonasi skalada 13, balonları yangi, mexanik balonlar qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan, eshiklarimiz knopkada, chuqur kiygizilgan, ninolim tashlangan. 456 ming km. 4,5 kubik yurgan yo'l ekan. Kraskasi qanday buni aka? Zanglar olingan. Ha, polnasvich demasmi? Polnasvich demasmi? Yo'q. Ha, zanglar olingan, yurgan 456 ming degan. Yil 2006, motor remont qilingan. Puli 28 millionmi? Undan ham o'tib beramiz aka, 28 milliondan ham. Tushib beramiz. Ko'ramiz. Telefon nomeringizni ayting. 94'lik 121 69-16 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz. Xo'sh, mana aziz obunachilar, sizlarga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi, yana kelishtiramiz yo'qlar, 2900 yana kelishtiriladi. 3 poroshnilik tramblyor, xo'sh, rullari mexanika tramblyorda. Ha, polni prostoymi bu? Ha, polni prosto. Diskasi 12, mexanika balonlar qo'yilgan. Assalomu alaykum. Ma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchun chixonlar kiygizilmagan, kiygizilgan ninolim tashlangan ekan. Mana yurgani 138 ming km. Kraskasi qanday buni? Zangchalar olingan tamoman. Benzinda ekan avtomashinamiz. Moshin benzinda ekan. Yil 2009. Yurgani nechta edi? 138 ming. 138 mingta
Kraska zangchalar olgan puli 2900 dedim ku. 2900 savdosi bor-a? O'tib beramiz a. Ha, telefon nomer 94lik 124 81 81. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz avtomashinasi. Mana aziz oblastlar, sizlarga 2011-yil ishlab chiqarilgan Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Propan gazda 3 poroshinlik tramblor, konditsioner, rullari gidravlika. 13 diska balon ham yaxshi balonlar qo'yilgan. Eshiklar shuma izolyatsiya bo'lmagan, knopkada chol kigizilmagan, ninolim tashlangan, yurgani 87 ming km. Mana Matizlar narxlari qimirlab qolgansizlar. Shu Matizlar narxlari ko'targan. Propan tabletka. Yili 2011 yurgan 87 000 ta kraskasi qanday to'g'ri? Kraskasi radnoya. Puli necha pul deyapsiz? 4000 so'ralibdi, 38 ga bitadi. Telefon nomeringizni ayting. 93 684 52 62. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz avtomashinamiz yana ham kelishtiriladi, konditsioner ham bu. Ishlaydigan konditsionerlar to'g'ri. Aziz o'g'lonchilar, sizlarga mana shu svetdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Best variantidan 3-chi pokoleniya metan, rullar gidravlika, 4 poroshinlik mana katalizator. Diskalar yevro, balonlari yaxshi. Shuma izolyatsiya bo'lgan, eshiklar kinopka, chol kigizilmagan, nilonim tashlanmagan, 127 000 km yurgan yo'li. 127 000 km yurgan yo'li. Nomerni generali beramizmi? Aka? Ha, beramiz. Generali beramiz. Kraskasi qanday? Kraskasi bitta kapot bo'lgan, zanglar olingan to'g'ri. Oldin bitta kapoti, zanglar olingan-a? Ular yo'q, ha. Ha, yurgani 100 000 degan. 120 000 ta kraskasi o'sha-o'sharlarga bo'lgan 52 900, puli necha pul? 3600 yomiz kelgan. Savdosi bor, 3600 aytib aytilibdi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 718 38 35. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz best. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan oxirgi variantidan. 3-chi pokoleniya metan, yangi o'rnatib qo'yilgan. Xo'sh, rullari mexanika, 3 poroshinlik tramblorda signalizatsiyasi bor ekan. 13 yevro diska qo'yilgan, mexanik balonlarda. Xo'sh. Eshiklar 3-0. Chixollar kigizilmagan, nilonim tashlanmagan, yurgani 37 000 km. Yana 37 000 km. Kraskasi qanday buni aka? Yurgan 37 000 degan. Yili 18. Puli 5200 edizmi? 48 lar bitadimi? 48 larga bitadimi? Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer aka? 91 406. 46 20 20 91lik. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa 2018-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi 4800 ga bitadi dedilar, undan arzonroqiga ham bitishi mumkin, savdolashsangizlar. Xo'sh, aziz obunachilar, sizlarga 2017-yilda ishlab chiqarilgan propan gazda 3 poroshinlik katalizator Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Mana 3 poroshinlik Matiz katalizator. Manimcha bu eksportni variant bo'lishi kerak. Diskasi 13, mexanik balonlar o'rnatib qo'yilgan.
Şuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchni chuqur kigizilgan, nenolim tashlanmagan, rezina tashlab qo'yilgan. Yurgan yo'li 37 ming kilometr. Mana orqa salonlari. Orqadagi xonalar. Xo'sh, kraskasi qanday bunaqa? Toza. Kraskasi toza. Yurgan 37 ming ta, yili 2017 puli necha pul deyapsiz? 4.5. 4.5 savdosi bor-a? Kelishtirasizmi? Ha. 4 atrofiga bitib qoladi mana. Yo'q, 4300 lar. 4300 lar ham. Telefon nomeringizni ayting. 684 52 62. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Matiz avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga yashil rangdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. 13 diska balon, mexki balonlar, balonlari yangi ekan. 3-chi pokoleniya metan, rullar gidravlika, tramblyorda 3 poroshnilik. Motor remont bo'lganmi? Bo'lgan. Avtol kuydirmaydimi? Yo'q, kuydirmaydi. Yaqin bo'lgan. Xo'p, motori yaqinga remont bo'lgan. Bitta eshik shunga bo'lgan ekan-da. Eshiklar knopka chuqur kigizilmagan, nelorim tashlanmagan. Yurgani 193 ming km yurgan yo'l. Bagajdan o'tsang? Yo'q, kerak yo'q, eshik yo'q. Eshik yo'q, boring mana. Avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Kraskasi qanday bunaqa? Kraskasi berberiga bor aka. Berberiga kraskasi bor. Masalan, 2 oylik berishimiz mumkin. Yurgani nechtaydi? 1.95 ta. Ha, 1.95 ming ta. Yili 2006 ha. Pulni nech bildingiz? 32 million so'm. Kami bor. 2 oy nima? Kutamiz. Ha. Yetmaganiga 2 oy kutiladi. 32 million so'm. Yana arzon ham bildingmi? Narxga bo'lsa 30 million. Arzon bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. 30 milliondan. Telefon nomeringizni ayting. 97 lik. 161 0575. Mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Yashil rangdagi Matiz avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Uchinchi pokoleniya metan, rullari gidravlika, 3 poroshnilik katalizator variantidan ko'rsatib o'tamiz. O'zini 12 diska baloni, 12 13 diska mexki balonlar qo'yilgan. Eshiklarimiz shuma izolyatsiya bo'lgan, shunday chuqur kigizilgan, nelolim tashlanmagan, mana yurgani 129 ming km. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi, metan gaz balon, orqasiga zapaska baloni ham turibdi. Tova yili 14 yurgani 129 13 129 mingta yurgan. Kraskasi qana? 2.5 Kraskasi? Kraska bo'lganmi? Bo'lganmi? Ko'p polni bo'lganmi? Polni bo'lgan. Narxi 3.5 kami bu? Kami bu. Kelishtirasizmi? Kelishtiraman. 3 atroflarda kelishtirib qolasizmi? Yo, 3 ga 200 bo'lsa beraman. Ha, undan ham o'tib berasiz agar. Yo'q, yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 90 90 lagan 710 89 60. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz.